yoshlikdanoq to'g'ri parvarish qilingan nihol kun kelib azim daraxtga aylanadi va mo'l ko'l hosil beradi ko'pga foydasi tegadi farzand tarbiyasi borasida ham xuddi shunday fikrlarni keltirish mumkin mutaxassislar fikriga ko'ra insonning komil shaxs bo'lib yetishi avvalo unda har bir yo'nalish bo'yicha madaniyatning shakllanishi bilan ham bog'liq shu nuqtai nazardan viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan avvalo harakat ishtirokchilarining mavjud qonun qoidalarga to'liq rioya qilinishini ta'minlashga qaratilgan targ'ibot tadbirlari maktabgacha ta'lim tashkilotlarida tashkil etilmoqda mana shunday tadbirlarning navbatdagisi buxoro shahrining moxosa tug'ruqxonasi oldida joylashgan xususiy maktabgacha ta'lim muassasasida bo'lib o'tdi unda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan jajji bolajonlarga yo'l harakati qoidalari aniq va sodda tilda tushuntirildi yo'l belgilariga amal qilish bog'chaga kelayotgan mahalda kattalarning ko'rsatmalari asosida ish tutish lozimligi haqida aytib o'tildi o'z navbatida jajji harakat ishtirokchilari ham mavzuga katta qiziqish bildirdilar yoshlikda olingan bilim toshga o'yilgan naqsh kabi deb bejizga aytishmagan shu bois bunday tadbirlar ertaga albatta o'zining ijobiy samarasini berib haydovchi va yo'lovchilarni sodir etilishi mumkin bo'lgan ko'ngilsiz hodisalardan asrashga xizmat qiladi